Washingtondan Amerika ovozi namoyish etadi. Shu kunning eng dolzarb mavzulari: Markaziy Osiyo, xalqaro hamjamiyat, Amerika xalqi va hayoti, siyosiy, ijtimoiy va madaniy yangiliklar. Bularning hammasi bizning kundalik radio dasturlarimizda va haftalik Amerika manzaralari ko'rsatuvida. Shuningdek, internetdagi sahifamizda Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Yulduz Usmonova bilan muloqotimizni to'liq holda saytimizda amerikaovozi.com da tinglashingiz, o'qishingiz va tomosha qilishingiz mumkin. Dasturimizda bu mamlakatda yashayotgan yurtdoshlaringiz, muhojir aholi, yangi amerikaliklar haqida muntazam ravishda hikoya qilishni maqsad qilganmiz. Ko'rsatuvimizni Amerika manzaralari deb atab, bu jamiyatdagi siyosiy, ijtimoiy, madaniy manzarani yoritib borishni ko'ynimizga tukkanmiz. Vaqt oqar daryo deyishadi. 5 yildan oshiq vaqt o'tganini 300-chi dasturga yetganimizni ham sezmay qolibmiz. Bu davr mobaynida biz ham ulg'aydik, ko'plab o'zgarishlarga guvoh bo'ldik. Kelasi haftagacha xayrlashar ekanmiz, sizni ekranda va uning ortidagi unutilmas lahzalar bilan qoldiramiz. E'tiboringiz uchun tashakkur. Omon bo'ling. Dunyoning bu chekkasidagi siyosiy, ijtimoiy manzara bayoni bilan yana huzuringizdamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Haftalik dasturimiz yana huzuringizda. Does the United States have any policy toward this country? And we certainly will help with some of the problems that we've had. Sizningcha AQSh hukumatı hozirgi kunda nima qilish kerak? Ayni paytda Hazır aynı paytda Amerika hükümeti ve başka bizni kollagan Avrupa parlamenti. Amerika diplomatları bu borada aniq javob bermaydi va umumiy gaplar bilan cheklanadi. We've always supported for all the countries. Amerikaliklarga og'ir botmasin, ama biz ota-onani hurmat qilishga odatlanganmiz. Mashoqlar ko'chaga turli sabablarga ko'ra chiqadi. Markaz mahalliy musulmonlar uchun diniy dargohgina bo'lib qolmay, bu yerda turli ijtimoiy va siyosiy tadbirlar ham o'tkazib turiladi. Turkiston Amerika uyushmasining tashkil topganiga 50 yil bo'lishiga qaramay, jamiyat ko'p yillardan buyon kichik binoda joylashar edi. Yuzimda jahon xaritasi ham bo'lib, unda davlatlar 3 xil rangga bo'yalgan. Umuman sharsharani ham Kanada tomonidan, ham Amerika Qo'shma Shtatlari tomonidan ham ko'rsa bo'ladi. I think somebody is actually having fun there. Who's the closest partner in the region? James Baker, Malagi Respublikachi Burshnik Bush. Yes, I remember the beginning we used to do this. Zani anda zamonaviy ommabop moda olamiga o'tsak. Yaqinda rossiyalik yosh ammo ancha Oh my god, this is like a I feel like I'm being grilled. Come on, we. Amerika ovozi televiziyasining Washingtondagi studiyasidan men Navbahor Imomova. Omon bo'ling.